Hurmatli obunachilar, Tashkent Motors ofisidamiz. Daldemakda avtosalondaman. Yangilik bor. Videoda ko'rsalaring, zapchast to'g'risida xohlasangiz, mashina narxi to'g'risida. Xullas, hamma yangiliklarni bir boshdan aytib o'taman. Qisqa video qilganman. Metan qo'y ustanovka bu haqida ham videorolik qildik. Zapchast bo'yicha qayerlarda zapchastlar bor? Qanaqa yangiliklar bor? Qanaqa mashinalar bor? Shular haqida ham videorolik qildik. Ekranda nomer qoldiryapman. Afsona TV'dan ko'rdim deb bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Hamma avtomobillar bor akalar. Bizni o'tib boshladik bo'lmasa. Xo'p. Qodirbek shu yerda xudo xohlasa bir chiroyli qilib ikkimiz obzor qilamiz mana. Tashkent Motors'ta asosiy glavniy ofisi shu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qodirbek aka yaxshimisiz, tuzimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum aziz Afsona TV va Tashkent Motors obunachilari. Xudo xohlasa videomiz xudo xohlasa uchun manfaatli bo'ladi. Bu yerda videoda nimani ko'rsatib o'tganmiz? Tashkent Motors kompaniyasida Jack, Bav mikroavtobuslari narxlari qanaqa, servis qanaqa bo'yapti, zapchast bormi yo'qmi? Buni hammasini video davomida ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, qarang, keling, birinchi o'rinda bitta lokatsiya tashlab ko'rsatib yuboraylik, tushuntirib olaylik. Bu asos yo'l qaysi yo'l? Ko'pchilik bari qo'yliqqa ketadigan yo'l bo'ladi. Islom aka. Bu qo'yliqqa ketadigan yo'l, bu taraf. Bu yoqqa ketsangiz, Qumariq mosti bu. Qumariq mosti, 100 metr o'tsangiz Qumariq most, Qo'yliq bozori. Bu yoq Sergeli. Sergeli mashina bozor taraf bular. O'zgarish, mashina bozor taraf, mana shu taraf bo'ladi. Kelayotganingizda mana o'ng qo'limizda Uzgazoil benzin zapravka bor yonimizda. Ro'paramizda Hyundai salon. Bo'lardi. Mana o'sha o'ng qo'lingizda Tashkent Motors Tashkent Motors kompaniyasi qo'ygan. Mana shu yerga kelib, bemalol o'zingizga kerakli mashinani xarid qilishingiz mumkin. Mana bu avtomobillardan bor. Video davomida hammasini bir boshdan tushuntirib o'tamiz. Ketik bo'lmasa, bir chiroyli tushuntiramiz mashinalarni. Ketdik. Xo'p. Bu yerda ko'payib ketdi, Nodirbek, bu o'sha oxiri bormi bo'lardi? Aziz obunachilar, xabaringiz bor, 2024-yil Legotalar tugab, mikroavtobusiga zapli turishi ketib yurishibdi. Jack M4 mikroavtobuslarimiz juda oxirlab qoldi. Jack M3 ham xuddi shunaqa. Hozir 19500 narxida to'lab olib chiqib ketishingizni tavsiya qilamiz. Chunki bulardan juda ham kam qoldi. Qarang, mana 2 yil bo'ldi o'zi kirib kelganiga bular. 2 yildan beri sotilyapti. Buni zapchastlari bormi o'zi? Nima deysiz? Zapchastlari bor, xabaringiz bor, bizda servis xizmati ham, gaz servislari hammasi joylashgan. Zapchastlaringizga bitta zapchastimizni ko'rib o'tamiz unda. Bu yerda zapchastxona bor, ha? Mana o'zini yozib qo'ygan katta qilib, chiroyli qilib. Mana endi bilaman, mana turibdi akalar. Tashkent Motors'ning yo'parasida akalar mana. Aziz obunachilar, mana Tashkent Motors'ning zapchast skladi ikkovimiz do'konini bitta ko'rib o'tamiz. Bu yer asati ya faqat. Bu yerda ham assortimentlarimiz bor, skladimiz lekin boshqa yerda ham joylashgan. Misol uchun mana bu yerda avtosalonimiz chap qo'lda ko'rsatib o'ting. Bu yonida mana servis. Servis emas, zapchast deganim, yuring. Servis ham bor lekin. Servisni ham ko'rsatamiz. Aziz obunachilar, bu ikkovimiz mana zapchast bu yerda unaqa biz 100 talab, 50 talab taxlamaganmiz, kerakligini olib chiqib qo'yganmiz. Misol uchun mana hammasi Jack brendiga filtrlari. Original hammasi bular. Ko'pchilik zamenasini olib qo'yayotgan ekan arzonroqga. Bu mashina ko'p xizmat qilmaydi, aytib qo'ya qoling. Misol uchun mana zapchast stopnik. Stopnik so'raydi, sizlarda fari bormi? O'zi obunachilardan 70% savol zapchasti bormi, oladigan bo'lsa zapchasini qayerdan olamiz deb so'rashadi. Zapchasini albatta mashinasini yetkazib bergan zapchasini ham biz yetkazib beramiz. 12 viloyatlarga dostavkalarimiz ham bor. Zastavka ichida uje. Mana diske, oyna, polik. Qonatam bor. M3 ga ham, M4 ga ham poliklar bor mana. Bu yerda xullas kerakli zapchastlar, mana oynasi, chexol ham kelgan. Mana dinamogacha bor ekan akalar. Mana M3 bilan M4 ga chexol kelgan. Mana radiator. Radiator mana. Mana labovoy. Abrazivni olib chiqib qo'yganmiz. Mana kerakli mana. Mashina moyladan quysanglar mana. Mashina cho'tki yuradi, xudo xolasa. Bu endi nimaniki shekilli? Jack Sandre 21 metrlik. 21 metrlik. Bu ham shu Jack Sandreniki. Laboylari, buferlar, undan tashqari moylari bor. U ko'ryapsizlar, nimasigacha bor, ya'ni ablisovkasigacha bor ekanda bu. Aziz obunachilar, sizlarga qanaqa zapchast kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, qaysi viloyatdan bo'ladigan bo'lsanglar, sizlarga o'sha yerga yetkazib beramiz, xudo xolasa. Zapchastdan muammo yo'q. Xudo xolisi, Jackdan tashqari xabaringiz bor, Bav mikroavtobus ham olib kirganmiz. Uni ham zapchastlar juda ham katta partiyada xudo xolisi yetib kelyapti, ko'pchilik kutib turibdi.
Uni ham Xudo xolis kelishi bilan hammaga aloqaga chiqib, ular alohida reklama qilamiz. Xudo xolis qaysi viloyatda bo'ladigan bo'lsangiz, uni ham yetkazib beramiz. Bu nima mana bu? Bu zaryadka. Bu ham sotiladi. Elektromobilga bu ham sotiladi. Mana elektromobilga ham zaryadchik bor bu. İkitalikmi bu? İkitalik ekan kattada. İkitalik, bistirik bilan mana oddiysida bu. Bu M3K ekan ha. Ha, moy filtr. Moy filtrlari. I Zadimos. Zadimos. Chakmanga. Katta mashinalarga. Katta mashinalarga. Moy xullas hammasidan bor ekan. Balon so'raganlarga balonlar ham bor. Demak, zapchastdan problema yo'q. Zapchastdan problema yo'q. Aha. Servisga ham yetotamizmi? Mayli. Xo'p. Buni shetdan olganmisizlar tashkim o'tirsa? Ha, shetdan. Ha, Tashkent Motors olgansizlar, ha? Assalomu alaykum, yaxshimisiz, charchamayapsizlarmi? Tashkent Motors'tamiz. Xo'p, olganingizga qancha bo'ldi, aka? 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi. Xo'p, 3 oy ichida qanaqa kamchiliklar kuzatildi bu mashinada? Yo'q edi. Kamchilik yo'qmi? Yo'q. Nechta ton yuklayotgansizlar hozir? 500 kilo. Bu mashinada mana ko'pchilik obunachilar, masalan, shu odam orqasidan tashqari aptek oziq-ovqat, yuk tashish uchun ham olishyapti. Sidenlarni yig'ishtirib tashab, deydi 1.5 tonnagacha yuk ortayotganlar bor. Hali mashinada qiynalgani yo'q. Mana ko'rib turibsizlar, 500 kg, 700 kg yukda mashina egilib ham qolgani yo'q. Ha, mana. M3 akalar. Bu Jack M3. Buxoro ekan. Buxoro, Buxoro. Buxoro. Yuk yuklab olib ketyapti mana. Nafaqat odam emas. Sotchi yuk tashisanglar ham bo'ladi bunda. Mana o'zingiz ko'rib turibsizlar, ko'pchilik yukka ham ishlatyapti buni. Mana lekin metanda metan qo'yilgan ekan mashinaga. Mana tagida qarang. Metanda. So'rang-chi metanda qancha yuradi ekan bu? Zapchastini sen olasiz. Bunga metan qo'ygan ekansizlar? Metanda qancha yuryapti bu? Metanga ichki. Nechtalik o'zi? O'sha ikkita balon. 65 bilan 30 ta. 65 bilan. Ama onu 300 den belen duruyor. 320 metre yürüdü yaptı o zaman. Ha, orta çaksa. 100 TL'ye geldi, paşti. 120 TL'ye bol yaptı. Paşti, 95 bölgeden bu ise balonumuz 350 km bana metanda yürüp durdu. O zaman korup durdu. Bu da jivoy bana. Yoldan çıktı, sıra hızlı interviyo ağımıza. Ya yani. Ben korup durdu. O zaman metan oranet yokan çoğun kirem misin? Servis kemik kırıp çıkalım. Zaka rahmet. Hop hop. Hayırdan ödüz eki? Buxoro, Buxoro. Buxoro'dan siz ha? Bu oldu. Ha, servis uşu orkasida ekanda, ha? Ha, shunda Tashkent Motors orqasida. Siraz orqasiga o'tsalar ekan. Hammasini servis. Spetsialni bitta joyga joylashtirganmiz. Aha. Zapchastni ham, servisni ham, gaz bo'limini ham bitta joyga joylashtirib qo'yganmiz. Mijozlar ovora bo'lmasligi uchun. Shtobi shetda ham yo'q, bitib ketishi kerak. Ha. Bu yo'q, bu servis ko'chaga ham xizmat ko'rsatadi. Ko'chadagi mashinalarga. Buni birinchi bizlar mashina keladigan bo'lsa, biz o'chir. Ha, bular ham metan qo'yaptimi? Ko'pchilik metan qo'ydiradi bu yerda. Kamchilik bo'ladigan bo'lsa kelib, bu emarar servis xizmatlaridan foydalanib ketishadi. Ha, gap yo'q, gap yo'q. Mana ikkita va bular ham Tashkent Motors shekillar, 75. Mana Tashkent Motorsdan olingan, ko'rsanglar bo'ladi mana. Ha, mana akalar Tashkent Motors. Bav M7, Bav M7. Bu ikki xil pozitsiya bu. Bu oddiy pozitsiyasi bu, bu komfort pozitsiya, bu avtomat bu. Ha. Ha, metan qo'yilyapti ekan shekilli. Qo'yilgan ekan. Bunga metan qo'yib bo'lgan, birinchi olganlarni qo'yib ketuvdilar. Endi texnik ko'rikka olib keldilar. Hozir polni texnik ko'rikdan ko'rib, o'tkazib, yana yo'llar davom etaveradi. Sizlar ham bizda gaz qo'ydiradigan bo'lsanglar, kelib texnik ko'rikdan har 2 oy, 3 oyda o'tsanglar bo'ladi. Bemalol, ha? Ha. Ha, metan qayerda qo'yadi endi? Metan bu yerda qo'yiladi. Metan bu yoqda ham qo'yadi, bu yoqda ham qo'yadi. Hozir mana ko'chaga xizmat ko'rsatayotgan ekan. Hozir mana ikkita BAV texnik ko'rikdan o'tkazishyapti. Ko'rib turibsizlar, bu Tashkent Motors kompaniyasini servis bo'limi bo'ladi. Ha, bu yer, ha? Ha. Mana. Kelib, bu yerda hamma uslugalardan foydalansa bo'ladi. Mana azobunachilar ko'rishlaring mumkin. Uchun metan o'rnatish boshlangan. Chakmanlarga, faxlarga, katta gurzovoylarga ham mana o'zi ko'rinib turib tepada gaz o'rnatish joyi deb yozib qo'yilgan ekan mana. Bir suhbatga tortmaymizmi? Aziz obunachilar, xabaringiz bor. Tashkent Motors kompaniyasi BAV mikroavtobuslarini 2023 yil bir qismini olib kirgan edi. Xudo xolisa obunachilarimizning ko'pchiligi mashina yoqdi. 200 ga yaqin mashinamizni 2 oyda o'z egalariga topshirganmiz. Oktyabr, noyabr oylarida. Xudo xolisa 2024 yil bu BAV mikroavtobusdan
Gidiyordu yani 200 giyakını 42 vattı. Yangıcı variant bölüm. Bu modeli Comfort Avtomat modeli buladı. Kojini ya bu? Ya bu kojini bu miydi bu? Çikol eken bu ha? Çikol eken bu. Yani avtomat bu. Comfort Avtomat modeli. Kimi 24-inchi yil, xudo xolisi, aprel oxirlariga sekin-sekin kirishni boshlaydi. Sizlarga qiziq bo'layotgan bo'lsa, bemalol shartnomalar ochiq hozir, olib to'lab qo'ysangiz bo'ladi, narx oshmasdan oldin. Uni 3 xil paytasi kelyapti. Ya 2 xil paytasi kelyapti. Comfort mexanika bilan luxury kelyapti. Luxury-si, ha, luxury-si kapitanskiy sedeni bo'ladi, polniy saloni koja. Ancha-muncha o'zgartirishlar kiritilgan. Xudo xolisi. Ha, bir ikkita muammolari bartaraf qilingan. Uni olganlar biladi. Qo'shimcha funksiya qo'shilgan. Qo'shimcha funksiyalar qo'shilgan. Ularni keyingi videoda xolis aytib o'tamiz. Ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda mana bu to'mning siniy rangi, bu oq rangi. Mana akalar. Endi bu ishlab turgan holatda akalar, o'shaning uchun moyka qilinmagan holatda priyamni olib ketilyapti mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Nima qilamiz endi? Bizda tayyor mana biz tayyorlab turib, mashinalarni moyka qilib, hammani kursga qo'yib olmayapmiz. Shunda живой hammasi, servis ham Şoförler ya, moşteler ya, hamaz jivoy boğattı. Doğrudan doğru video boğattı. Doğrudan doğru video boğattı. Prima efir de. Bu mesela hafta salonun içinden bir kursatamız mı? Hafta salonun kaytamız indi. Böyle. Hayız abunatçılar bana zapcaz bölümümü, servis bölümümüzü de bitti kursdan geçirdik. Uşanı bakonası da bavyam kuru bittik. Sıla ki bav kızı boğatken bosa, pasta rakam kollarımızı benim ulanıp malumat o seri boğladı. Şimdi sıla bilem, uzunumuzda Jack M3 M4'larını sakıttık haplayışı ortamız. Qarang Nodirbek, hozir bitta narsa aytaman. Siz hozir M4ni qaytib kirmaydi deyapsiz. Shunda to'g'rimi? Yo, endi bu hali 50 yillik bo'lib turibdi. Bundan endi men kirmaydi deb 100% ayta olmayman. Rastamoshkada cheklovlar kiritilyapti. Ha. Cheklovlar kiritilishi aniq bo'lgandan keyin kirish kirmasligi aniq bo'ladi. Lekin hozir skladimizda Jack M4dan pashta qolmagan. Qolmagan, ha? M3imizdan ham unaqa ko'p ko'p emas. Bu yerda 30 ta 40 tami skladda bor, xudo xolasa. Hozir nalichida turibdi. Nalichida M3 ham bor, hozircha M4 ham bor. Bular narx qancha? 23 mingga 19 500. 23 mingga 19 500 dollar. Nima? Jack M3 yoki Jack M4 sotib oladigan mijozlarimizga zo'r-zo'r bonuslar qo'shib beramiz. Polik qo'shib beramiz. Xo'p. Yuring, podarkalar oldiga boramiz. Voy, bu Xo'p, polik qo'shib beramiz. Video registrator qo'shib beramiz. Original. Ha, tumankiga 1200 lit, mana original, uni hamma biladi. Aha. I plusus. Mashina plusus endi bu. Ha, mashinaga juda ham kerakli, misol uchun ko'pchilik sedenlar ichiga orasiga tushib qolganda mana nasadkalari bor. Ha, o'zi shpirib o'zi ishlatiladi, ha? Ha, o'zi ishlatiladi. Endi buni ko'pchilik endi olishga vaqti bo'lmaydi. Teking. Ha, tayyor tekingga misol uchun beramiz, jakka to'lov qiladigan bo'lsa, boshqatdan sanab o'tamiz. Polik, video registrator, tumanka, plisos i 20 litr benzin. 20 litr benzin ham beriladi. 92. 92 benzin ham beriladi. Bu nechta mijozga endi bitta? Endi soni cheklanmagan. Ha, cheklanmagan. Sochi 10 ta ham, 15 ta ham demaymiz. Nu, aprel oxirigacha ketyapti bu aksiyalarimiz. Ha. Sochin to'lov qiladigan bo'lsa, bemalol. Bir oy davomida, ekan. 19500 to'lov qiladigan bo'lsa, o'sha sovg'alarni olib chiqib ketsa bo'ladi. Endi mashinada kuydigan bo'lsa, sovg'alar ham tugaydi. Qarang, hozir bu naqd pulga turibdi, to'g'rimi? Bu naqd pulga turibdi, aka. Naqd pulga turibdi, aka. Mana bu M4 salon ichki qismi. Bu 9 o'rindiqli B kategoriyada qaydasi bo'ladi, yana. Mas old salonni ham ko'rsatib o'ting. Bobo'da ko'rmaganlar bo'lsa, obunachilar ichida. Tagida tumankalari bor akalar buni. Mexanikasi. Bu mexanikasi. Ha. Bu hamma komforti bor mashinada. Klimat kontrol, kurs kontrol, ruli juda ham yumshoq buni. Shoferligi nima qulaylik bo'lsa, hammasi qilingan. Ha, gidravlika. Usilining gidravlika. Barchasi ham bor mana. Elektropaket, sentr zamovlargacha bor. Hozir men bitta naqd pulga
Xo'p, bu ikkala mashinamiz ham 9 o'rindiqli bo'ladi. Yengil toifa, ya'ni B kategoriyada bemalol haydasangiz bo'ladi. Xohlasangiz, turizm uchun, odam tashish uchun, oilangiz uchun olsangiz bo'ladi. Endi hozir juda ham ko'pchilik tashkilotlar kelyapti. Apteka, oziq-ovqat, har xil yuk tashiydigan tashkilotlar kelib, buni sotib olishib, sedenani polni yig'ishtirib, 2 tonnagacha kelyapmiz yuk ortib foydalanishyapti bundan. Sedenani qo'yib, yana o'sha odam tashib bilan shug'ullanaversangiz bo'ladi yoki turizm kompaniya, bog'cha deysizlarmi? Endi oilaviga ham bu zo'r mashina, chunki hozir bitta yengil mashinaga ham kerak, bitta trekkerga ham bitta oila to'liq sig'maydi. Sababi hozir O'zbekistonda juda ham hamma farzandi ko'p. 5ta 6ta odam bemalol buni siqilmasdan ketsa bo'ladi. Toqqa chiqish bor, viloyatlarga chiqish bor, ha, rasxodi ham katta emas. Gaz qo'ymaydigan bo'lsa 8ta rasxod qiladi o'z mashinalarni. Qarang. Bunga nimasi farqi yo'qmi? A sinfda o'qigan, B sinfda o'qigan farqi yo'qmi? Yo'q, yo'q. D o'qiydi, E o'qiydi, farqi yo'q. Sig'urada? Ha, sig'urada aka. Bo'ldi, gap yo'q. Jaki buni ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Ha, albatta hazil qilib o'tib ketdim. O'sha bizani legendarni Jaki Jack M3imiz buni. O'zbekistonni juda ham ko'p obunachilari bundan xarid qilgan. O'zlari kerakli yo'nalishda foydalanishyapti. Hali hech kimdan jaloba eshitmadik bu mashina bo'yicha. O'shani hisobiga ham biz buni testdan o'tganiga ham biz uje Jack yengil mashinalarni olib kirishni boshlaganmiz. Pastda videolari bor, uni ham ko'rsangiz bo'ladi. Albatta, to'xtatib. Bu 9 o'rindiq mashina? Bu 9 o'rindiqli, ha. Qo'z o'rindiqli. Eshik blokirovkalari bor, orqada konditsioner, zaryadniy xod, podstakanik, ham udobstvosi bor. Xo'p, to xolasa kulli isib uje yoz kelyapti desak ham bo'ladi. Bahor oyida turibmiz. Bemalol buni olib tog'larga qatnashga yoki viloyatlarga, sanatoriyaga, xullas buni olgandan keyin juda ham ish ko'p. Yengil mashinani ko'pchilik sotib, kelib, shu yerdan to'lab chun to'lab olib chiqib ketishyapti yarim soat ichida. Sochi hozir kobaltga ham o'chirib bo'lib ketdi, xabaringiz bor. 8 oyda, 7 oyda chiqyapti. Odamlar kobalt olib chiqib ham kerak bo'lsa, vaqtliroq ko'rsam shuni olardim deydiganlar ko'p chiqyapti, shu kobaltni sotib, M4ga to'lab olib chiqib ketishyapti. Endi bularni o'ziga yarasha mijozi bor. Bav ko'rsatgan mikroavtobusimizni o'ziga yarasha mijozlari bor. Sizlarga yo Jack yo Bav kerak bo'ladigan bo'lsa, Tashkent Motors kompaniyasida servis xizmati ham, zapchastlari ham hammasi yo'lga qo'yilgan. Mashinani xarid qiladigan bo'lsangiz, xudo xolisa, noto'g'ri tanlov qilmagan bo'lasizlar. Tavsiya qilamiz. To'liq ma'lumot pastda raqam qoldiramiz, bog'lanib ma'lumot olsangiz bo'ladi. Tashkent Motors xudo xolisa yengilliklar qilish arafasida turibdi. Hammalarni avtosalonimizga chaqirib kutib qolamiz. Xabaringiz bor, 8 viloyatda bizani filiallarimiz bor. Telefon qiladigan bo'lsangiz, lokatsiyalarni tashib beramiz. O'shitki borib, bu yerga kelib, avro bo'lmasdan, o'shdan o'zidan to'liq qulab chiqib ketsangiz bo'ladi.